Hekim, avtomatik başqarış nəzəriyyəsindən növbətdəki mövzu götürəmiz. Bu mövzu naçiz qismlərdə məcburi və erkin cərəyanlar. Ötən səfər biz Gemeinstein tüzülməsi ilə bağlı tizim üçün tənləmələrini algan edik. Şu tənləmələrin biz çıxışı nisbətən və təfavüt nisbətən çıxazgan edik. Təfavüt nisbətən tənləməni görəlik. Aslında çıxışı nisbətən ham mümkün idi. Bu birinci ifadə. Demək, daim faraz qılınadı ki, kırış daim çeklengen boladı. Yani o çeksiz bu gitmesliği geri. Bana şimdi tahminimle barşı teynemeler çıkartılgen. Şimdi o teynemelerin çıkartılgenimizde biz başlangıç anını 0 deb olganmiz. Aslida uni ixtiyoriy qandaydir T0 deb olish mumkin edi. U holda birinchi tenglamani o'rniga 3-chi ko'rinishdagi tenglamaga ega bo'lamiz. Bu birinchi tenglamdan bir xil, faqat quyi chegarasi 0 emas, T0 dan boshlanadi. Boshlang'ich daqiqani tanlash to'la-to'kis bizni qo'limizda. Shuning uchun bu T0 deb ham olishimiz mumkin. Endi agarda T0 ni minus cheksizga intiltirsak, bu degani kirish cheksiz 60 da tizimga uzatilgan degani bo'ladi. Bu holda tafovut, ya'ni tenglama tafovutga nisbatan tafovut qandaydir barqarorlashgan ko'rinishga keladi va bu majburiy jarayon deyiladi. Bu jarayon o'sha cheksiz 60 da uzatilgan kirish ta'siri bilan aniqlanadi. Va biz tenglamamizni quyidagi ko'rinishda yozishimiz mumkin bo'ladi. Demak, majburiy jarayonga nisbatan tenglama xuddi o'sha tenglamani o'zi, faqat integralni quyi chegarasi minus cheksiz. Endi 5-chi ifodadagi integral ostidagi o'zgaruvchini almashtirsak, mana bu yerda keltirilgan tartibda t minus tau ni etta deb olsak, unda tau t minus etta bo'ladi, d tau minus d etta bo'ladi. Undan tashqari tau 0 bo'lganda tau 0 bo'lganda etta t ga teng bo'ladi. Tau t ga teng bo'lganda etta 0 ga teng bo'ladi. Demak, shu yerda xatolik ketibdi.
Demek tau minus çeksizge teng bo'lganda tau minus çeksizge teng bo'lganda etta plus çeksizge teng bo'ladi. Ana natijada 5-chi tenglama 6-chi ko'rinishga keladi. Bu yerda demak integral 0 dan cheksizgacha integral ostidagi o'zgaruvchi qanaqa belgilashda ahamiyati bo'lmagani uchun bu yerda ham integral ostida tau qo'llanilgan. Etdan o'rniga etta mi tau mi yo ixtiyoriy boshqa harfni integral ostidagi o'zgaruvchi sifatida qabul qilish mumkin edi. Shunday qilib demak majburiy jarayonni tenglamasi 5-chi ko'rinishda va 6-chi ko'rinishda bo'lishi mumkin. Ikkalasi aslida bitta narsa, faqat integrallash tartibi bir-biriga teskari. Endi erkin jarayonni ko'rsak. Chiziqli tizimlarga o'xshatib, umumiy jarayon majburiy jarayon bilan erkin jarayonni yig'indisi deb qaraymiz. U holda erkin jarayon umumiy jarayondan majburiy jarayonni ayirib tashlaganiga teng bo'ladi. Musbat vaqtlar uchun. Musbat vaqtlar uchun. Birinchi va 5-chi ifodalardan kelib chiqib, erkin jarayonni quyidagi ko'rinishda yozishimiz mumkin. Demak, bu umumiy jarayonni ifodasi minus majburiy jarayonni ifodasi. 9-chi ifodani quyidagicha yozishimiz mumkin. Demak, mana bu umumiy jarayonni ifodasi majburiy jarayonni ifodasini integralni ikki qismga ajratib yozamiz. Minus cheksizdan 0 gacha va 0 dan t gacha. Bu holda birinchi integral bilan 3-chi integral o'xshash bo'ladi, chegaralari bir xil. Mana bu minus cheksizdan 0 gacha bo'lgan integralni quyidagicha belgilab olamiz. Bu yerda demak faqat majburiy jarayon qatnashyapti, umumiy jarayon qatnashayotgani yo'q. Bu demak qanaqadir vaqtni funksiyasi. 11-chi belgini nazarda tutib, biz yozishimiz mumkin erkin jarayon x dupli minus integral 0 dan t gacha, bu o'sha vazn funksiya va ikkita fi ni ayirmasi. Bu yerda birinchi fi umumiy jarayonni funksiyasi, ikkinchi fi majburiy jarayonni funksiyasi. Endi biz boshlang'ich shartni 0 deb qabul qilib bu tenglamalarni chiqardik. Aslida boshlang'ich shart 0 dan farqli bo'lishi mumkin. Shu boshlang'ich shartni mana bunday belgilasak, buni ma'nosi dinamik qism boshlang'ich shartga bo'lgan reaksiya. Buni
Kısaca onu hem biz başlangıç şart deyiveramiz. Demek ki tenglemege osha başlangıç şart koşuladı ve umuman tengleme 12. tengleme 13. ko'rinishga keladi. Fakat şu başlangıç şarttan başka hammasi osha qoldi. Fakat bu yerde biz umumi jarayonni majburiy ve erkin jarayonlarni yig'indisi deb ko'rsatganmiz. Mana bu aşı bitti narsa. Endi yana integral ostida o'zgaruvchilarni almashtirsak, biz 13-chi ko'rinishdan 14-chi ko'rinishga kelamiz. Ularni ikkita ko'rinishda farqi shu, faqat shundan iboratki, integrallash har xil qarama-qarshi tartibda bajariladi. Integral ostidagi fi larni farqini belgilab olsak, bu majburiy jarayon va erkin jarayonni funksiyasi psi. O halde tenglamamizni biz quyidagi ko'rinishda yozishimiz mumkin. Bu olingan tenglamadan qilinadigan birinchi muhim xulosa shundan iboratki, bu yerda majburiy jarayon, mana bu majburiy jarayon kirish jarayoniga bog'liq. Boshqa tarafdan 16-chi tenglamaga binoan erkin jarayon majburiy jarayonga bog'liq ekan. Demak, erkin jarayon kirish jarayoniga bog'liq. Bu narsa chiziqli chizimlardan nochiziq chizimlarni o'rtasida katta farq borligini dalolat beradi. Ma'lumki, chiziqli chizimlarda erkin jarayon kirish ta'siriga bog'liq emas edi. U to'la-to'kis chizimni o'zini tavsiflarga belgilanardi. Nochiziq chizimlarda esa erkin jarayon turli kirish ta'siri ostida turlicha bo'lishi mumkin ekan. Demak, biz nochiziq chizimlarni bu tebranuvchan yoki bu nodavriy yoki integrallovchi deyishga haqqimiz yo'q. Qaysidir kirishlarda u nodavriy bo'lishi mumkin, qaysidir kirishlarda u tebranuvchan bo'lishi mumkin, qaysidir kirishlarda u unda shunday erkin harakatlar bo'lishi mumkinki, chiziqli chizimlarda unday harakatlar umuman uchramaydi. Shu bilan bizni bugungi mavzamiz tugadi. Savollaringiz bo'lsa yuboringlar. Albatta konspekt tayyorlashga harakat qilinglar. Xayr, omon bo'ling.